Qizlarjonlar, mana bizaga chiroyli двоечка keldi. Qaranglar, ko'rishinglar mumkin. Капюшонка lari bor. Mana shunaqa qilib коричневый bilan комбинированный qilingan. Judayam chiroyli ishlangan. Materiallari juda zo'r, qizlar. Qo'llari mana shunaqa kenggina qilib, mana shunaqa manжет qilingan. Rosa chiroyli, qaranglar. Mana качество si rosa zo'r, material mana ko'rsataman. Yumshoqqina, issiqqina, катушка bo'lib ketmaydi. Zo'r narsa, qizlar. Кюлот larini ham qaranglar, kenggina ishlangan. Cho'ntaklariga mana shunaqa ivorydan комбинированный qilingan. Zo'r narsa, qizlar. Mana кюлот bemalol hijobli qizlarimiz ham kiysa bo'ladi. Mana кюлот lari ham kenggina qilib, judayam chiroyli ishlangan. Плотный narsa, qizlar. Mana ulgurib olinglar, sonlar chegaralangan. Доставка xizmatlarimiz ham ishlayapti, qizlar. Mana viloyatlarga pochta orqali chiqarib beramiz. Mana orqasi. Rosa chiroyli ishlangan, qizlar, ulgurib olinglar. Sonlari kam qoldi.